Hammaga assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugun biza Xivadamiz. Yana Xivadamiz. Yana arkamda turgan Humo to'yxonasini yonida chap tarafga o'tib o'tamiz, operator. Chap tarafda ikki etajli, полный pishgan karushdan solingan, solinib turgan kottej sotib chiqdi, o'rtoqlar. Narxini aytib o'tmaymiz. Сразу so'raydiganlar uchun kvadratini ham, kvadrati 200 kvadratdan ziyod, 300 ga yaqin bo'ladi. Uyni esa nomerini qo'yib ketamiz. Telefonlashasiz. Shu holatacha necha so'm yo bo'lmasa kelishsangiz shu holatacha olasiz, xohlasangiz bitirib beraman deb uyni esa bitkazgan holatda kelishasiz, shunda olasiz. Orientirimiz Humo to'yxonani, menimcha, Xiva shahrida hamma biladi. Xiva shahrini центр ine yaqin. Masalan, orqa taraf, operator, o'tib o'tamiz. Orqa tarafdagi yo'limiz Xiva обходной. Chapga ketsak, Qo'zg'ayga chiqamiz, Urganch yo'li chapga ketsak. O'ngga ketsak, Xivani to qalasini uzuna boramiz. Vokzalni yo'lidan chiqadi. Hozir esa joyni o'zini состояние sini, novladan qurilgani, novla ishlatgani, bu sifatli ishlatdim, hammasini как положено, ertangi kunda ishima javob beradi, qurib turibman deb turibdi. Hammasini bir qator ko'rsatib o'tamiz. Pastdagi nomerlar uyni egasini nomeri, reklama beraman desangizlar, o'ng tarafda yana nomerimiz turibdi. Yana lokatsiyamiz ham o'ng tarafda joylashgan. Lokatsiya telefon tushirsangiz, to'g'ri joyda turgan joyi ko'rsatadi. Hozir esa ketdik, joyni bir qator ko'rsatamiz. Yana, aziz yurtdoshlar, ko'rsatib o'tamiz bir qator, полный pishgan karushdan qurilgan yana. Yaqinlashib uyni ko'rsatamiz. Полный na сердечник lar даже 40 40 atib kolonnasini ham qo'yib, har 2 metr, 2,5 metrdan kolonna bilan chiqaradi ekan. Dum mustahkam atib. Ina fundamentine bir e'tibor berishni so'rayman. Markazi javob beradi hamma narsaga. Уже вид indan ko'rinadi u. Подушка si bilan ina. Полный ikki etajga moslab, подвал i bilan qilib turibdilar ekan. Ina uyni balandligi necha, Ilham? 420 ekan, 20 santimetr pol qo'ysangizda 4 metrlik потолок bo'ladi. Dum богатый Xivada Xivacha uy solyaptir ekanlar. Girdik, ichon tarafdan bir yon qurilishini ko'rsatamiz. Yana ko'rib turganlaringiz полный pishgan karuch, hech yerida xom karuch yo'q. Aytganimizdek, bundan burungi reklamamizdan shu odamni joyini съёмка etdik. Har bir narsasini rasmi borman deb turibdi. Olacak odam ertangi kunda rahmat olib, rahmat aytib yashaydi deb turibdi. Yana ko'ringlar bir yondan. Yana bu yerda zina joyi, masalan, богатый deb solinib turibdi ekan. Bu yerni territoriyasi ham shu boshda aytib o'tgandik, sal adashibmiz, 150 metr kvadrat ekan. Ikkisini qo'shib sotib olaman desangizlar, lekin 300 metr bo'ladi. Lekin qurilish osti 150 kvadrat. Yashash ostida esa 120 metr kvadrat. Yana ikkinchi etaji, bu yerni olaman desangizlar, ishi holatini sotib olsangiz ham bo'ladi. Kelishib, bina pastda uyni nesini nomeri bor. Yo mana qurib bitirib bering desa, nani o'zam, shu qurib turgan odamni o'zam, kottejchi, joychi, quruvchi bitirib, bitirisha kelishib, уже bo'lib to'lara olsangiz ham bo'ladi. Variantlar ko'p. Bu yerda maktab, bog'cha bormi deb so'raydigancha xivoli yurtdoshlarimiz uchun havo bor. Kartada ko'rsatib o'tamiz. Sal ishorakda, sal uzoqda ishi qo'lim bilan ko'rsatamiz. Humo to'yxonani oryan tarafida maktab ham, bog'cha ham bor. Yonginasida. Yo'ldan oryan tarafdan yo'lni ko'rsatib o'tdik bir qator. Yo'lni oryan tarafida maktab, bog'cha ham bor. Bu yerda hamma yer maktab, bog'cha. Shuning uchun olaman desangizlar, pastdagi nomerlarga telefon qilinglar, narxini uyni egasini o'zi bilan savdolashinglar. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'linglar.